Assalomu alaykum qadrli YouTube ishqibozlari, Uzmaster kanali obunachilari. Bizda mana 2022 yil 4-fevral haftaning juma kuni. Hammaga juma muborak bo'lsin. Biz Toshkent rayoni Hasanboydamiz sotiladigan 7 oylik buri shved haqiqiysi. Mana shoxini o'rni tegiyor, o'sha tumshig'i oq, quloqlari maymoq, mana quloqlari maymoq. Haqiqiy o'sha mokri asfalt rang, toza buri shved. Oyoq qo'llar baquvat stakanchik mana hozir birma-bir hamma yog'ini ko'rsatib o'tamiz qadrli obunachilar. Orqasi yu, oldi yu, yelilargacha, ostilargacha ko'rsatamiz. Buzoni badani nihoyatda chiroyli. Mana buzoni bichimi ham chiroyli mana. O'sha haqiqiy buri shved buzo. Mana. Mana oyoqlari e'tibor berib qaranglar qadrli obunachilar, oldi orqa oyoqlariga nihoyatda baquvat. Şu maymoq quloqli. Şu zavodskoy tabiiy to'qol, kuydirilmagan. Haqiqiysidan. Xo'p. Bu shved parodi buzoqlarimiz, shved sigir boqqan aka-ukalarimiz bo'lsa, hamma o'zi biladi, shu buni suti juda ham yog'li bo'ladi, qaymog'i sapsaru, quyuq bo'ladi. Ibzani klimatga nihoyatda zo'r moslashgan bu buzoqlar, bu sigirlar. Kasallarga chidamli, baquvat va nima deydi? Mol qilishdan nari boshqasiga yaramaydi. Mana hozir qadrli obunachilar ostilargacha ko'rsatamiz, xudo xolisa agar. Mana bo'lsa. Mana ostilari, mana xaltalari, uzun-uzun xaltalar, so'skalari ham barmoqdek keladi, Alloh xolam. Mana xaltalar. Qadrli obunachilar ko'ringlar. Mana orqalari, buzoni bichimi ham chiroyli. Hop. O'sha haqiqiy mokri asfalt rang. Yana bir marta aytaman, o'sha mokri asfalt rang. Quloqlari maymoq, tumshug'i oq, oyoqlari mana stakanchik. Haqiqiy chiroyli shved. Haqiqiysi. Va chachib ketgan, anaqa bo'lib ketgan xonajillardan emas, haqiqiysi. Manzilimiz Toshkent rayoni Hasanboyda. Puliga kelganda 8.5 so'rayapmiz, azgina kami bor. Qadrli birodarlar, azgina xayriga o'tib beradigan joyi bor. Shunga telefon nomeringizni opisaniyada qoldirib o'tamiz. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqurasizlar. Mol mana nihoyatda uzun, men telefonda qanaqa ko'rinmayapti bilmayman-ku. Mol juda ham uzun. Mana yeyishiga, ichishiga o'sha jamalagan aytganlaridek kelasizlar, shu yerda o'zida yedirib, ichirib sog'lomligi 100% amin bo'lganingizdan keyin pulini sanab olib ketasizlar xudo xolisa. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, podpisatsiya qilib, like tugmachasini bosib qo'yishingizni iltimos qilamiz. Albatta, kimgadir foydasi tegadi. Aloqaga chiqurasizlar qadrli obunachilar. O'sha haqiqiy 100% shved sigir qilib olaman degan aka-ukalar uchun maxsus mana Uzmaster kanali uchun nihoyatda sho'x. Mana yeb ichini ham ko'rishingiz mumkin qadrli obunachilar. Qora mol. Badani zo'rlaydi. Aloqaga chiqurasizlar. Telefon nomeringizni opisaniyaga qoldirganmiz. O'sha gap 8.5 million so'rayapmiz, azgina kami bor xayriga. Ishqibozchilikka boqadigan mol xudo xolasa.